Navbatdagi savol. Ustoz, Baqara surasini o'qish fazilati haqida gapirib bersangiz. Kunda Baqara surasini o'qisa, uyiga jin shaytonlar kirmaydi deyilgan. Har kuni o'qish kerakmi yoki 3 kunda bo'lib o'qisa ham bo'ladimi? Va bir o'tirishda o'qish kerakmi yoki bo'lib o'qisa ham bo'ladimi? Sherik bilan birgalikda o'qisa ham bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Baqara surasi haqida, fazli haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan Iqro'uz Zahrovayn. Ikkita Zahrovaynni o'qinglar, ya'ni Baqara va Oli Imron. Fa innahuma ta'tiyani yawmal qiyama va huma ghamamatan. Tuhajjani an sohibayhima. Chunki ular ikkovsi qiyomat kunida bir bulut shaklida kelib, sohiblarini himoya qiladi degan. Boshqa hadisda Rasululloh aytdilarki, Baqarani o'qinglar. Baqara o'qilgan uyga shayton 3 kun kirmaydi. Fa inna akhzaha baraka va tarkaha hasra va la tastati'uha al-batala. Baqara surasini o'qish baraka, uni tark qilish hasrat va unga sehrgarlar kuchi yetmaydi degan. Demak, bu narsa o'qish va Baqara surasini oxirgi ikkita oyatini o'qish ham fazli haqida hadislar kelgan. Buni qanday o'qish kerak? Qanday qodir bo'lsangiz o'qiring. Bittada o'qisin degani emas bu. Bittada o'qisangiz yana yaxshi. Har kuni o'qisangiz yana yaxshi. 3 kunga bo'lib o'qisangiz mayli. 2 kishi bo'lib o'qisa ham bo'laveradi. O'qilinsa bo'ldi uyda. Qanday bo'lsa ham, qanday shaklda bo'lsa ham o'qisa Alloh alam bo'laveradi buni. Faqatgina o'qilinsa bo'ldi. Alloh taolodan madad so'rab, shuni ko'proq o'qib yurish tavsiya qilingan Baqarani. Allohu alam.